Assalomu alaykum. Bizning kanalimiz obunachilari, sizni kuzatib turgan kanal Ismandiyor dehqon kanali, ya'ni bizning kanalimiz ancha muddat tanaffusdan so'ng biz boshladik. Bundan 1 yil oldin paxtobot haqida video qilgandik, yaxshi promotor ketib, kommentariyalar yozdirib, yana davomini oling deyishganda, ya'ni keldik hozir paxtobotda mana. Bilishadi paxtobotda Adir tomonidan kelishda, paxtobot kirish Adir yo'li daira bo'yi. Kirishdamiz hozir mana paxtobot yozuvini olib turibmiz. Boshlaymiz, video davomida ko'rib borasizlar paxtobot qanday o'zgarganligini 1 yil davomida. Qani ketdi yo'masi boshlaymiz. Thank you.
qadrli obunachilarimiz, ancha bo'lganda talabs bo'lib, o'rtada video olmaganimizga shunga videomiz ancha sifatida, bizning gaplarimizda kamchiliklar bo'ldi. Bunga ming bor uzr so'raymiz. Undan keyin videolarimizni chiroyli, sifatli olish harakat qilamiz. Bu videoyimizga yoqqan bo'lsa like bosasizlar, yoqmagan bo'lsa dislike bosasizlar. Kommentariyalarda fikrlar qoldiringlar, yoqdi yoqmadi, yo'qmasa o'zingizlar fikr bildirsanglar, shularga qarab yana video olamiz. Rahmat ta'minlariga, omad, like, like, like. Podpisga bosib qo'ysam, esdan chiqmasin.